Agar so'rasalar mendan u haqida, yuzimda paydo bo'ladi tabassum. Odamlar kelib ketar ekan albatta, lekin ularga hech ham o'xshamas u. Agar so'rasalar mendan u haqida, yuzimda paydo bo'ladi tabassum. Munosabatlar bo'lar ekan ko'p marta, lekin u bilan bo'lsa boshqa mavzu. Tabassumni to'xtatish qiyin u haqida mendan so'rasalar. So'zlarda o'xshatish qiyin agar ko'zlarimda ko'rmasalar. Sevgini uchratish qiyin, bo'ladi har xil zo'r narsalar. Muzikkacha yetib bormasalar, kechir, unut, aybdormas ular. To'xtatolmaydi hech ishga ko'milgan binolar, esda qolmaydi hech birga ko'rilgan kinolar. Tuyg'ularing sog'inchlarda qayta yangi bo'lar.